Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilarimiz. YouTube ishqibozlari, Perival ishqibozlari. Mana Tojikistonda Perivalni qaytyapmiz Tojikistondan, xudo xolasa dushanba. Hisor. O nima ko'rdingizmi? Bu yog'ida mashina dumalab ketgan ekan bir paytlar. Mana Perivali. Haqiqatdan qo'rqinchli, mana himoya yo'q. Dahshat. Adrenalin haqiqiy. Biz shofyorlar charchadi, ozgina dam olaylik deb to'xtadik. Bizga qizig'i tojiklar ham to'xtayapti mana. Elektromobillar. Mana yo'lni chekasini qaranglar. Bir metr. Bu yog'i jarliq. Umuman hech nima yo'q bu yoqda. Haqiqatdan qo'rqinchli joy, yo'llar. Tojiklar o'zi mana bosaveradi mashinani. Qo'rqmaydi o'rganib ketishga. Yo'q, yo'q, yo'q. Hali uchkisi kelib qolganlar uchaveradi. Mana shu yerga o'sha yerga qo'nadi. O'rni ikkita mashina qo'nibdi-yu pastga. Tavba qildim, tavba qildim. O chekan qarang. Suzib ketdi. Ha. Qopdi. Opasini, opas.